Assalomu alaykum, Kamola. Man sizga bitta, har doim klientlarim so'raydi, беременна vaqtga nima ichsak bo'ladi? Albatta, chunki aynan homiladorlik vaqtim Atomy kompaniyasiga ishlashga kelganman. Bu boshimdan o'tgan. Homiladorlarga aynan Atomy spirulinalarini, Atomy omegalarini hamda Atomy vitaminli komplekslarini, keyin probiotiklarini tavsiya qilaman. Atomy spirulinasi полный vitaminli kompleks o'rnini bosib beradi. Dengiz o'ti qanchalar yodga boyligini, uni ichsangiz, aptekadan yod olib ichishingiz shart emas, juda ham yodga boy hisoblanadi. Omega жирный kislota hisoblanadi, bolachani yurakchasi rivojlanishiga, miyasi yaxshi rivojlanishiga hamda nimadir qon aylanishini yaxshilashiga yordam beradi. Vitaminli kompleks полный bir kunlik sizga kerak bo'ladigan vitaminni o'rnini bosib to'ldirib, vitaminlar bilan to'ldiradi hamda onani va bolani organizmini. Va bolacha tug'ilgandan keyin bizda aynan bolalar uchun ishlab chiqarilgan vitaminlar hamda уход bor, детский probiotikimiz bor Atomida. Necha kunlikdan mumkin? 2 kunlikdan bemalol ichirsa bo'ladi. O'zim sinovdan o'tgan, umuman zarari yo'q, immunitetini ko'taradi. Bolani tug'ilgandan keyin mana bu moslashishiga yordam beradi, mana shu oddiy hayotga moslashishiga yordam beradi, chunki u suvni ichidan chiqadi. Toza havo o'pkalarini moslashiga, ichakchalarini moslashishiga yordam beradi. Ichini qotishini yoki bo'lmasam kelishini normaga solib beradi, xullas. Ya'ni uni ichida полезный bakteriyalar ko'p bo'lib, ichak faoliyatini normaga solib beradi. Газики, колики hamma chaqaloqchalarda bo'ladi, o'shalarni устранить qilishga, ya'ni uni yechimini berishga yordam beradi. Boshidan o'tgani qoshidan o't deyishadi. Уходовый kosmetikalari ham bor bolalar uchun. Tug'ilgandan ishlatsa bo'ladi. Uni birinchi kunligidan 0+ yozilgan, dermatestlardan o'tgan, Germaniya dermatestlardan o'tgan. Bolani terichasi qurib qolishini oldini oladi, har xil allergiyalar toshishini oldini oladi. O'zim juda ham ko'zchalari qizarib, allergiya toshgan, losyonchasi, kremchasini ishlatardim. Anaqasi bor, shampuni bor, два в одном chiqarilgan, ham tanasini yuvsa bo'ladi, ham boshini yuvsa bo'ladi. Uni yuvgandan ham hidi ham shunaqa приятный, juda ham yoqimli. U bilan уход qilingan bola baribir boshqacha ajralib turadi. Rahmat maslahatlar uchun.